Respublikasida qay darajada korrupsiya bor yoki yo'q degan mavzuga turamiz. Bu savolingizga men javob beraman. Qay darajada korrupsiya borligiga? O'zbekiston polni korrupsiya. Hamma joy korrupsiya. Bank korrupsiya, bolalar puli korrupsiya, moliya korrupsiya, hamma narsa korrupsiya. Pul bermasangiz ishingiz bitmaydi. Kredit olmoqchi bo'lsa bitta bechora bor, tadbirkorlik qilgan hunari bor qo'lida. O'zimni boshimdan o'tganda misol uchun ko'rganman shu narsalar bankda. Kirib kredit olaman desangiz, mana shuncha dokument qilib kelish kerak. Mana shuncha. Nimaga shunaqa? Pulsiz bitmaydi. A bitta bankerga soqqa bersangiz, tezda olib beradi kreditingiz. Misol uchun, nech protsentni ham olishadi bank xodimlari. Bu pul o'sha kredit olib berish uchun aholiga, bitta bechoraga kredit olib berish uchun nech protsentni ham oladi? Misol uchun 20 million kredit olib beradigan bo'lsa, 2 millionni olib qo'yadi bank o'sha xodimi uchun. Mana sizga korrupsiya. Bu nima degan gap bu? Yo bir gay, bitta gaydan bir mashinasi shtrafni o'ydayotgan bo'lsa, olib chiqaman desangiz mashinani. Shu bittasiga pul ochish kerakda, shu bitta gayiga pul ochish kerak. Bo'lmasa, oho, ishi bilasmi qanaqa bitta odam bir kunda olib chiqarmaydi o'zi harakat qilib mashinasini. Boshimdan o'tgan, bilaman. 01 ga tushadigan bo'lsa, biror inson joyida ko'kiga ish qiladi gaylar, ko'pi. Bazilari olmaydi haqiqatan. Lekin ba'zilari joyida ko'kini 3-ta 4-ta tashlasangiz kalladan sirrazi qo'yib yuboradi. 01mi siz u million tichkanmisiz, farqi yo'q. Vijdon yutvoradigan gaylar ham ko'p. Mana sizga korrupsiya. O'zbekistonda korrupsiyani yo'qotish uchun hali ancha bor.